3 million 750 ming so'm. Bu instrumentimiz kabel kanal, yog'och, profil, metallarni betonga tez mixlash uchun ishlatiladi. Komplektini ko'ramiz. Komplektiga nimalar kiradi? Komplektiga ikkita 4 amperli akkumulyatori, o'zini 2,7 ligi, 2,9 mm 27 ligi 1000 ta o'qi ham bor. Ikkinchi akkumulyatori, зарядный устройство si, очки si ham bor и o'zini aksessuarlari ham bor. Endi o'zini bitta ko'ramiz. Buni ishlatib ko'rganlar juda yaxshi biladi. Ingcodan bu instrumentimizni olgan mijozlarimiz juda yaxshi bilishadi. Bu безопасный, patron 30 ta mix joylasangiz bo'ladi. Регулировка, mixni регулировка qilsangiz bo'ladi. Juda ham ishingiz tez bitadi. Perforatorda cho'zilib, vaqtni cho'zmasdan imkon qadar obyektdan tez chiqib ketsangiz bo'ladi. Instrumentimiz juda ham xavfsiz, himoyalangan bo'lib, akkumulyator tiqi mana bu joydan yoqqan taqdiringizda ham otmaydi. Bu обязательно betonga borgandan keyingina ishlaydi. Bu instrumentimizni Gumbaz bozoridan xarid qilsangiz bo'ladi. Pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar, to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Ham kerakli instrumentlarni hamda chegirmalarni o'tkazib yubormaslik uchun bizning Instagram profilimizga obuna bo'ling. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk va подписка ni ayamang.